Assalomu alaykum. Ko'p holatlarda zamirda o'zim yurganim uchun, o'zimda ko'p holatlarda mijozlarimizga o'zingiz chiqqan zamirga ideya bering deyishyapti. Hamma yoqda odamlarning fikri qaysi qatda to'g'ri bo'lishi, nimaga zakaz berishi, shu narsalar bo'yicha bo'lishib ketyapmiz mijozlarimizga. Va o'sha biz aytgan proyekt bo'yicha remont qilishyapti va o'zgartirishyapti. Bu holatda ham mijozimizga o'tgan xaridorning o'tgan rabochiy stol, moyka, gaz, yoki pina qo'ymoqchi bo'lganda ketidan televizor qo'yib, undan keyin mana bu yerda o'tiradigan zona astrol qilmoqchi ekanlar. Lekin mijozimizning fikrlarini eshitganimizdan keyin biz o'zgartirishga qaror qildik. Hamda xaridorning hamda duxovka mikrofonovkaga pina, undan keyin to'xtatib turib, moyka gazlarni qo'yib, ham bu tarafga pina qo'ymaslikni qaror qildik. Mana shu narsani ko'p joyda agar qizil bo'lsa